Assalomu alaykum O'zbekiston. Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Bormisiz, omonmisiz? Yangi tong, yangi kun hammamizga muborak bo'lsin. Bizni orziqib, intizorlik bilan kutayotganlarga yana bir bora, yana bir bora tong fayzli bo'lsin deymiz. Assalomu alaykum omon-omon dasturining qadrli muxlislari. Boshlangan kun hammamizga omadli va barokatli kelsin. Parizodaxon, o'zingiz yaxshimisiz? Uydagilar, farzandlar hammalari tinch, omonmi? Ko'rinmay qolganingizga nima bo'libdi deb rosa hayron bo'ldim, to'g'risi. Ha, Anvar, men uchun qayg'urganingiz uchun kattakon minnatdorchilik bildiraman. Sal tobim qochdi, o'zi hozir shamollashlar mavsumi ekan. Shunaqa, to'g'ri. Ha, shamollab qoldingiz-da. Sal tobim qochdi. Demak, sizdan menga o'tgan ekan-da, qarang. O'chida men ham shamollab qoldim-da. Shamollashni oldini oladigan, uni davolaydigan o'zimiz tabiiy usullar bor. Dori-darmonlarsiz. Mana limon choy ko'proq iching, malinali choy, suyuq ovqatlar, shunga o'xshaydigan insonga bir darmon dori beradigan shunaqa vositalardan foydalangan ma'qulroq. Mana men shunlarni ichib, maza qilib tuzalib oldim-da. Endi dori-darmonlarsiz yaxshida bar tuzalgan. To'g'ri, dorilar ko'p ichish mumkin emas. Men ham tabiiy usullar bilan davolanishga harakat qildim. Ko'proq suyuq ichdim, ko'plab sho'rvalar, tovuq hamda quyon sho'rvadan ichishga harakat qildim. Oho, bechora quyonda nima ayb, a? Bechora tovuqda-chi. Aytadi-yu, bechora tovuq deydi-yu. Ha, albatta, lekin men shu orqali tezroq oyoqqa turib ketay dedim-da, siz mansiz shu yerda zerikib qolmang dedim-da. Yashang, yashang, zerikdim to'g'risi. Sog' salomat studiyaga qaytganingizdan ishoning nihoyatda xursandmiz. Rahmat. Sog' bo'ling hamisha. Demak, azizlar, dasturimizga qaytamiz. Bugun ham bir-biridan qiziqarli, bir-biridan fayzli insonlar mehmon bo'lishadi. Hozir esa azizlar, keling, dasturimiz avvalida omonomon sahnasida hammamiz birgalikda ustozoda xonanda, iqtidorli ijodkor Sardorbek Rasulovni qarshi olamiz. Marhamat.
Yaşay Sardor Bey dostum. Assalamu aleyküm. Hoş gelipsiz. Assalamu aleyküm. Videomuzga hoş gelipsiz. Nihoyatda xursandmiz. Şu yomon ko'chaga, chang ko'chaga bormasin şu yigit deb ko'rsatuvimizni taklif qildik. Yaşay. Hoş gelipsiz. Mehmonxonada davom etamiz suhbatimizni. Kerakman. Obbo Sardor Bey, ey armon to'la ko'chada yuribman deng. Salomatsiz. Yaxshi keldingiz. Studiyamizga sizni xush ko'rdik. Rahmat. Eng avvalo yangi premyeralar bilan tabriklaymiz. O'zi qo'shiqlar tez-tez chiqarib turibsiz. Juda faolsiz bu borada. Nega aynan shunaqa nomladingiz? Yomon ko'cha deb nomladingiz bu qo'shiqni? Qo'shiqni bunaqa nomlashimizga sabab pripyev joyidagi yomon ko'cha endi qanaqa deb noodatiyroq bo'lsin degan ma'noda. Ha. Diqqat e'tiborni tortadi. Tor ko'cha degan so'z bor masalan mashhur. Tor ko'cha. Ha, o'shanga o'xshagan yomon ko'cha. Endi har kuni eshitmaysiz. O'sha odamlarga sal qiziqroq bo'ladi. Yengillik bo'lsin deb. Ha. Ya shundan topishga ham osonroq bo'ladi YouTube'dan. Ha, yomon ko'cha. Yo, lekin o'ziga xos juda chiroyli chiqdi. So'zlari ham o'sha oshiqni qiynalganligi, bu ko'cha unga endi begona ekanligi, bu ko'chaga kirish yomon ekanligini bir o'shani nima deydi, xarakterini beradi. Ramziy ma'noda yomon ko'cha deganda endi u o'zi yaxshi, chiroyli ko'cha-yu, lekin chang ko'chami? Siz uchun, siz uchun. Yo, qiynalgan ko'cha. Shoir uchun, o'sha oshiq uchun bu ko'chaligi yomon ko'cha. Endi yomon ko'cha. Endi qaytib bormaydi hali. Biz boshida zo'r ko'cha bo'lgan. Ha. Chiroyli ko'cha bo'lgan. Klipida ham chiroyli ko'chada. Aytamiz o'zi erisholmagandan keyin, "Ha, bo'lmaydi bu narsa" deymiz o'zi. O'zi yomon boshidan yomonida. Yo'q. Agar erishsak, oho. Yo, chiroyli topilma. Go'zal ijro, musiqalari ham o'ziga xos. Aksariyat qo'shiqlaringiz qiynalgan oshiqlarning qo'shig'i-da. Mana shu o'lgunimcha degan qo'shig'ingizni eshitganmiz. Undan tashqari yana shu to'y bo'yotgan oshiqingizni, sevgilingizni. Nega aynan faqat shu borada qo'shiqlar aytasiz? Ko'proq-da endi aytmoqchiman. O'zi oshiq qiynalgan bo'ladi, Farizota. E'tibor qiling. Qiynalmasa oshiq bo'lmaydi. Ha, yashang. Qiynoqlik-da o'zi oshiqlik. Endi masalan qo'shiq aytsangiz ham masalan, otasi o'tgan inson haqida aytsangiz ham, otasi tirik bo'lsa ham baribir o'sha obrazga kira olishingiz kerak. O'zingizni o'tkaza olmasangiz, eshituvchiga ham erish tuyuladi. Eshituvchi ham bir ishonadi-da. Ishontirish kerak-da baribir. Demak, hayotlarida ham shunga o'xshagan bir voqea bo'lganmi deb o'ylashadi. Shunaqa. Yo, o'zi ko'p so'rab turishadi. Nimaga shunaqa ko'p faqat dars aytasiz-ku, sevgida qiynalganmisiz? Mana shu savol bermoqchi edim, aylantirib sekin chiroyli qilib aytmoqchidim. Qiynalmaganmisiz? Yo'q. Uydagilarchi, fikr qanaqa kelinni? Hey, yaxshi-da, manaki. To'g'ri tushunishadi. Xafa bo'lmaydilarmi? Ishimiz shu-ku. Shuni ichidagi otda bo'ldi. Shuni kuylashimiz kerak-ku, deng. Yo'q, endi ulardan so'ramang. Bu narsa, masalan. Manimcha eng qiyin qo'shiq o'tkazish bu otangizdan bo'lsa kerak, baribir. Ha, oldinchi qiyin bo'lardi. Hozir endi nima desangiz bo'ladi, relisga tushib olsangiz sekin o'zi olagan qilib. Yo'nalishi ham shu xushtakam yo'nalishida. O'sha ustoz. Albatta. Xotara va qaysi tomonga ketsa kichkina narsa ham baribir o'sha yo'lda yuradi. Chiroyli yo'nalishda, o'ziga xos yo'nalishda. Nima deydi, bir xil oladi, uncha yaxshi yo'nalishni o'ziga o'zlashtirmaydi. Lekin siz bu sizni qoningizda bor yo'nalish. Stil juda go'zal, xushtakamni endi o'ziga xos bir yo'nalishi bor, chiroyli ovozi bor. Bugun agar imkon bo'lsa hozir, erta tongdan ovoz yuryapti, ko'rsatmasin. Bir shu qo'shiqlardan, ustozning qo'shiqlaridan. Mayli, qaysi birini? Bilmasam qaysi o'zingizga ma'qul. Biz hammasini eshitamiz. Hammasiga muxlismiz. Goh shunday paytim keladi sizga birga aytkim keladi, qursin ko'ngilning ko'chasi demang, yoshligimga qaytkim keladi. Dadam so'zin tinglagim kelar, bag'rida bir uxlagim kelar, quchib-quchib yig'lagim kelar, yoshligimga qaytkim keladi. Onam yopgan issiq nonlarni
eslab dostu qadirdonlarni sog'indimda o'sha onlarni yoshligimga qaytkim keladi. Ey ovozning go'zalligini ijro yo'nalishi go'zal. Kosteymasinglar. Nimaga otangiz bilan birga bir qo'shiq kuylamaysiz? Men shuni anchadan beri o'ylab yuraman-da. Hali tayyor bo'lmasam kerak. Yo, o'zlar aytmagan yoki siz ham birog'iz, dada, bitta qo'shiq qilsak-chi degan bir taklif bilan chiqdim. Endi dadamni ham nima deydi? Planda bor, lekin masalan o'zi ashula ham hali o'zimiz ham masalan Malikajon degan qo'shig'imiz she'ri 2014-yilda yozilgan. 8 yil bo'lgan. Ungacha anu u dadamga berilgan she'r edi. Keyin sen aytaver o'g'lim dedilar. Nega undan keyin ham yana 1-2 yil yotdi, baribir o'sha yo'li kelmaguncha qila olmaysizlar baribir. Yozdiringda o'zingiz. Estalik bo'lib. Tilni yayratadigan ham, haligi qalamni o'ynatadigan ham bu o'sha Sardorbek, samimiy suhbat uchun sizga kattakon minnatdorchilik bildiramiz. Sardorbekka yana bir bor rahmat deymiz. Sog' bo'ling. Uydagilarga, yaqinlarga bizni duoi salomlarimizni yo'llab qo'yasiz. Sog' bo'lsin. Ijodingizga omad tilaymiz. Sizdan haligi otangizni ham, xalqimizni ham umidlar katta. Ovozingiz jalanglasin. Go'zal kuy qo'shiqlar ila mudom baralla yangilab turaversin. Bugungi ko'rsatuvimizni mana ilk mehmoni iste'dodli xonanda, ustozoda, san'atkor Sardorbek Rasulovga biz ularning ijodlariga omad tilayapmiz. Rahmat deymiz. Shunday insonlar bizni yo'qlab kelganlar uchun biz ko'nglimiz tog'dek ko'tariladi-da. Biz ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Erta tongdan bizni Fayzli oshxonamizda o'z ishining mohiri, mashhur bo'lgan ajoyib qo'li shirin oshpaz do'stimiz Jahongir Fayzullayev turibdilar. Ular ham bugun atab qo'ygan sovg'alari bor. Sovg'a debman. Taomlari bor. Bu taomni pishirishning o'ziga xos sir asrorlari bor. Aynan Jahongir ajoyib bo'lgan, shirin bo'lgan taomni bugun tayyorlab ko'rsatib beradilar. Biz ko'p kuttirmagan holatda navbatni Jahongirga beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan men Jahongir Fayzullayev. Bugun sizlar bilan birga Italiya oshxonasidan spagetti alfredo tayyorlaymiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi tovuqni filesi va albatta makaron, qo'ziqorin, qaymoq, pishloq va ovqatni bezatishimiz uchun ko'katlar kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib ishni makaronni suvga solishdan boshlaymiz. Esingizdan chiqarmanglar, suv qaynagan bo'lishi shart. Bo'lmasa makaronimiz yaxshi bo'lmaydi. Makaronimizni tashlab oldik, endi esa ishni tovuq filesini to'g'rashdan boshlaymiz. Tovuq filesini to'g'rab oldik, endi esa qo'ziqorinni to'g'rab olamiz. Qo'ziqorinimizni ham to'g'rab oldik, endi qizib turgan tovamizga yog' solamiz. Tovuq filesini tovamizga solib olamiz, qovurib olish uchun. Tovuq filesini qovurib olganimizdan keyin qo'ziqorinni solamiz. Qo'ziqorinni ham aralashtirib qovuramiz. Tabga ko'ra tuz, murch solamiz. Qo'ziqorinimizni ham qovurib oldik. Endi qaymoq solamiz. Ovqatimiz xushbo'y va mazali bo'lishi uchun oregano solamiz. Makaronimiz tayyor bo'ldi. Uni alohida idishga olamiz. Qaymog'imiz quyilib maromiga yetgandan keyin makaronimizni qaylamizga solamiz. Yaxshi aralashtirib olamiz. Chunki makaronimizga qaylamizni ta'm yaxshilab o'tish kerak, qaymoqlari. Yaxshilab aralashtirib olganimizdan keyin ovqatimizni suzsak ham bo'ladi.
Ovqatimizni suzib oldik. Spagettini albatta pishloqsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Pishloqimizni ham sepib olamiz ustiga. Ovqatimiz tayyor. Endi buni tatib ko'rib baho beramiz. Ovqatimizni ta'mi ajoyib chiqdi. Uyingizda, oilangiz davrasida tayyorlab ko'rishingizni tavsiya etaman. Omon bo'ling. Bu omon, omon, omon. Nanada hey, bu omon, omon, omon. Nanada bu omon, omon, omon. Omon, omon. Hurmatli tomoshabinlar, barchangizga yana bir bora a'lo kayfiyat tilaymiz. Kun endi boshlandi. Biz mehmonimizni qarshi oldik. Xalqimiz yaxshi ko'rgan hurmat qilgan ijodkor, taniqli va sevimli shoiramiz, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati, Do'stlik ordeni sohibasi Farida xonim Afroz. Farida opa, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Bizning studiyamizda sizni xush ko'rdik. Yaxshi keldingizmi? Juda go'zal bo'pti. O'zlaringni, kayfiyatlaringga, kelalaringni, bir xili fikrlaringga mos bo'pti. Yashang, rahmat. Nihoyatda xursandmiz, siz bilan ko'p bora suhbat qilganmiz. Men aytayapmanki, ayollarga na issiq yoqadi, na sovuq yoqadi. Na bunisiga ko'nadi, na bunisiga. Nega shunaqa ularning tabiati? Ya unisiga ham, bunisiga ham ko'nadi ayol. O'zi ayol kishilar doim hamma narsaga ko'nikib yashaydi, menimcha. Biroz injiqlik qilibdi bizga. Ha. Shu shunchaki sizlar e'tiborlaringni tortmoqchi bo'ladi, xolos. To'g'ri, to'g'ri. Lekin butun e'tiborimiz sizlarga. Albatta. Ayol bir gulda, bekorga aytilmaydi, bir gul. Unga albatta o'sha to'rtta unsur kerak. Quyosh, suv, havo, o'sha namlik kerak bo'lsa, ayol ham xuddi shunday. Masalan, bitta mehr bersangiz, uyga bir hech narsa olib kelmasangiz yana bo'lmaydi. To'rtta unsur bor-ku, quyosh. Quyosh ham kerak, yer ham, suv ham, havo kerak deyapman-ku. Hammasi to'la to'kis bo'lishi kerak. Ayol o'zichi bilasizmi? Shu Alloh yaratib turganda bir jazillab turgan tuproqni, jazillab turgan joydan olganmi, loyimizni deyman-da. Hamma narsa kerak unga. Bir uyi chiroyli bo'lsa, o'g'li bo'lishi kerak, o'g'li bo'lsa qizi bo'lishi kerak, qizi bo'lsa chiroyli, bezakli joylar bo'lishi kerak, sayohat qilishi kerak. Ish qilib xullas u to'ymaydi, u yaxshilikka to'ymaydigan. Hammasidan bir chimdi bo'lish kerak edi. Go'zallikka to'ymaydigan inson. Shuning uchun ham ayol bor joy go'zal bo'ladi. Yashnaydi, yayraydi. Albatta. To'xtamaydi-da ayol. Ayollarsiz biz hayotimizni bir kunni ham tasavvur eta olmaymiz. Go'yo u zulmat. Farida opa, bir soatini ayting. Bir soat. Dunyoga mashhur olim Einstein ham qarang, ayollar haqida juda qiziq fikrni aytgan ekan-da. Dunyo tan olgan ixtirolarni kashf eta oldimi, lekin ayollarni xarakterini, ko'ngil olamini o'rgana olmadi degan. Shunday, butun dunyo olimlari ham aytadiki, ayolni bilding, olamni bilding degan gap bor. Ayolni bilib bo'lmaydi, lekin bilish noto'g'ri ham. Agar sizni 100% sizni turmush o'rtog'ingiz yaxshi ko'rgan yigitingiz sizni 100% bildimi, siz demak to'xtab qolgan ayol bo'lasiz. Ayol hamma vaqt qayerdadir nimadir sir yashirib, qayerdadir mo'jizaligini doim ko'rsatib turish kerak. Shunda qiziqish ko'p bo'ladi, intilish ko'p bo'ladi. Bizda bitta xatolar bor, erkaklarimiz yana bitta xatomiz borki, yonimizdagini maqtasak haddidan oshib ketadi deb o'ylaymizda. Maqtamaslik kerak. Maqtash degani yo'q narsani gapirish, maqtash. Bor narsani gapirish biz majburmiz. E'tirof. Bu e'tirof bu. Masalan, bugun juda go'zalsan, desangiz, shu kiyimingiz go'zal, qarang, qanday yarashib turibdi. Qanday yarashib turibdi ko'ylagingiz, desangiz, nima bo'pti? Ayollar haqida gaplashyapmiz, endi oranglardan erkak kishi bo'lgani uchun hozir erkaklarimiz ham tomosha qilishyapti, endi erkaklarga ham bir to'xtalish kerak-da, Alvarjon degan ko'ngillaridan fikr o'tishayotgan bo'lsa ajab emas. Shu o'rinda aytishim kerakki, erkaklarni ham haligi ayollarga nisbatan mehrini, ayolni xatti-harakati oshiradi-da opa. Shunday. Ba'zida xiyla, nangrang, nayrang deymizmi, haligi biroz burttirish, makr, ayollarga xos bo'lgan, ha, Farizoda. O'sha makr ham kerak.
ailede işte tinchlik bo'lishi, mehr muhabbatni kuchayishi. Yo'q, men bu gapingizga qarshiman. Makr bo'lmasin. Yo, makr emas. Yo, bilaman, makr nima? Hila, nayrang, hammasi. Bilasizmi nima? Eng tozasi sof bo'lish. Men bitta o'rtog'im bilaman, o'zi san'atkor. Uyiga borib, dadasi, mananı bu odam meni yaxshi ko'rar ekan, deb ham ayta oladi-da. Sen san'atkorsan-da, o'zing yaxshi bo'lsang bo'ldi. O'zing to'g'ri bo'lsang bo'ldi, men senga ishonaman deydi eri. O'tad, shunaqangi ochiq va to'g'ri bo'lish kerak. Yolg'onga qurilgan narsa uzoqqa bormaydi. Uzoqqa bormaydi. Men bunaqa deyishimga sabab bor edi-da. Hozir o'sha xo'p, labbay, xo'p bo'ladi, rahmat dadasi degan so'zlar, shunday shirin kalomlar yo'q bo'lib ketayotgandek ba'zi oilalarda deyapman-da. Shu nuqtai nazardan ayollarimiz, biz erkaklar ham xuddi sizlar bitta shirin so'zga haligi gado bo'lsanglar, biz yarimtasiga kelyapsiz, ko'nglimiz tog' deymiz. Aslida o'zi sizlar bechorasizlar. Nochorasizlar, chunki sizlar shu yaxshi gap uyda yo'qligicha boshqa joyga ketib qolasizlar. Ana yashay, hamma gap ana shunda bo'ladi. Ana erkaklar xursand bo'lishdi hozir. Biz ikki kishimiz siz bittasi. Tamam. Men sizlarni shunchaki hurmat qilaman. Yaxshi ko'raman. Hayda opa, endi shoirasiz, boya aytdingiz, ayollar kelib she'rlarimni eshitib yig'lashadi dedingiz. Ja biz yig'lamaymiz-u, lekin haligi erta tongdan ko'ngildagi o'sha go'zal niyatlar, go'zal ashqorlar, qalbdan chiqqan satrlarni eshitish juda yoqimli biz uchun. Yaxshi, rahmat. Bitta she'r o'qiyman. Marhamat. Yolg'iz ayol qovjirashi rost. Yolg'iz ayol qovjirashi rost. Tomir tomirlari quriydi beshak. Ey sen, yolg'on dunyo, qaqshagan og'och, qilgan davolaring go'daksiz beshik. Yolg'iz ayol qovjirashi rost. Garchi u navni hol, kipriklar maysa. Ey sen, g'arib dunyo, buncha ko'zing och. Nahot shaming yonar. Nahot shaming yonar, g'amgin ko'paysa. Yolg'iz ayol qovjirashi rost. Bir tomchi suv keltirib to'rg'ay tilida yashnab gullamasa, sen jon senga kafil, qaldirg'och in qurgan mahzun dilida. Yolg'iz ayol hammasi bekor, na uni zar tutar, na toji davlat. Ikki dunyom kuymasin desang, sen uni yaxshi ko'r, yaxshi ko'r. Faqat aferin. Hiç kim yolg'iz bo'lmasin. Bo'lmasin. Farida opa, sizga katta rahmat Farida opa. Hamisha dilkash suhbatlarni bizga ilinasiz. Chiroyli ashorlarni eshitdik. Ilohim, hiç kim yolg'iz bo'lmasin. Ilohim. Xonadonlarimiz to'lib tursin. Mana shunday hayotimizning mazmuni, mana hamma erkaklar nomidan aytaman sizlarga. Hayotimizning mazmuni gullari bo'lgan siz opa singillarimiz, ayollarimiz baxtimizga doim aman bo'linglar. Ta'zim qilamiz har qanday holatda ham. Biz ham sizlarsiz hech kim emasmiz, omon ekan. Rahmat. Tashrifingiz uchun katta rahmat. Omonlikda yana siz bilan studiyamizda uchrashguncha kattakon rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat Farida opa. Rahmat. Dasturimizni esa stilist maslahatlari bilan davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Sizlar bilan birga yana Yulduz Rajabova. Bugun ko'pchilik ayollarimizga qiziq bo'lgan, ko'pchilik ayollarimizga so'ragan yuzdagi ajinlar haqida gaplashamiz. Qizlajonlar, yuzdagi ajinlarni har xil yo'llar bilan ketkizsa bo'ladi. Birinchisi, eng ayollar yaxshi ko'radigan, borasiz pulini berasiz, yuzingizga inyeksiya olasiz. Inyeksiya yordamida yuzdagi ajinlarni bir kun, ikki kunda yo'qotsa bo'ladi. Keyingi uslubi, uy sharoitida har xil niqoblardan foydalansangiz bo'ladi. Uchinchi uslubi juda ham oson uslub, ani yoningdan oqqan suvni qadri yo'q deydi-yu, hamma qila oladi, lekin hamma erinadi. Sababi bu mashq. Mashq qilishda qila olaman, qilaman deysizlar-yu, nu kuch kerak bo'ladi. Bir kun, ikki kun qilasizlar, keyin qop ketadi. Men sizlarga yuzingizdagi ajinlarni super ketkizadigan uy sharoitidagi mashqni o'rgatmoqchiman. Xohlasangiz yuzingizga inyeksiya oling, xohlasangiz har xil niqoblardan foydalaning, xohlasangiz men ko'rsatadigan mashqdan foydalaning. Buning uchun ikkita barmog'imizni, ko'zimizni mana oldi qismi hamda orqa qismiga, ikkalasi ham uch qismiga qo'ydik. Ib bosamiz qizlar. Bosib ko'zingizni, tepa qovog'ingizni ochib yumasiz. ...25 marta qilasizlar. Qizlar, buni qilish juda ham qiyin. Siz o'ylaysizki, mashq qilayotganda tepasi, polni yuzingiz qisilayotganga o'xshaydi. Lekin his
siz ko'zingizni faqat tepa qismidagi mushakla ishlayotganini sezasiz. O'sha holatdagini siz to'g'ri qilayotgan bo'lasiz. Keyingi uslub ko'zi tegi qismida ajini bor qizlarimizni xuddi shunaqa qo'limizni qo'yamiz, bosamiz hamda pastki qovoq qismimizni ko'tarib pastga tushiramiz. Bu juda ham millimetr bo'ladi. Borib kelishi shart emas. Qo'ydim. Yimana. Yigirma besh marta qilamiz. Eng oxirgisi qo'limiz xuddi shu holatda turadi. Ko'zingizni qattiq yumgan holatda 25 gacha sanaysizlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 25. Xullas olamiz qizlar. Shu mashqlarni har kuni bajarsangiz, 2 daqiqa vaqtingizni ketkizsangiz, ko'z atrofidagi ajinlardan xalos bo'lasizlar. Kelinglar, men sizlarga bugun yana sovg'a sifatida yana bitta qiziq mashq o'rgataman. Bu burunlari katta qizlarimiz uchun juda ham ayni muddao. Lekin yaxshilab eshitamiz, kimmi suyak qismi? Suyak qism katta bo'lsa, uni o'zgartirish iloji yo'q. Jarrohlik yo'li bilan o'zgartirasiz. Lekin burundagi go'shtli zonasini pastga oqqan burunli qizlarimizni yoki aynan shu zona kattaroq ko'ringan qizlarimizni kichraytirib tepaga ko'tarsa bo'ladi. Yaxshilab ko'ramiz. Azgina kulgili no, juda ham foydali. Burnimiz va labimiz o'rtasiga barmog'imizni qo'yamiz hamda shu holatda xullas ko'ringlar. Qizlar, bu mashqni qachon to'g'ri qilayotgan bo'lasiz? Siz lavingizni pastga tushirib mashq qilayotgan jarayoningizda aynan barmog'ingizni bosib turgan zonangiz mushagi pastga tushib chiqayotganini his qilishingiz kerak. O'sha holatdagini sizni pastga tushgan burningiz tepaga ko'tariladi. Burunlaringiz katta kartoshka burunlaringiz kichkina bo'ladi qizlar. Faqatgina har kuni qilishimiz kerak. Sizlar bilan birga Yulduz Rajabova bo'ldi. Ko'rishguncha xayr. Hurmatli telekomunikatorlar, biz yaxshi kayfiyatda ko'rsatuvimizni davom ettiryapmiz. Farizoda ham bilan ana suhbatlashib o'tiribmiz. Kun endi boshlanganligi, bugungi kun uchun rejalarimiz bisyorligi haqida. Eng muhimi Farizoda, insonda xohish, istak, harakat bo'lsa, bas hammasiga erishish mumkin, to'g'rimi? Albatta. Biz demak, mana shunday xohish, istaklar bilan bugun kunimiz zo'r bo'ladi, fayzli bo'ladi, samarali, xayrli bo'lib biz kutgandan ham a'lo darajada yakun topadi degan niyat bilan harakat qilmog'imiz shart. Mehmonxonamizdamiz, bu bejizga emas, chunki kutilgan, sog'inilgan mehmonimiz keldilar. Xalqimiz yaxshi ko'rgan san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Sayroxonim Qoziyeva. Qani, birgalikda qarshi olamiz. Marhamat. Omon omon. Bu omon omon omon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Studiyamizga xush kelibsiz. Sizni ko'rib juda ham xursand bo'ldik. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Xudoga shukr. Rahmat. Yuribmiz. Sog' bo'ling. Shu go'zallik, shu tarovat, fayz sizni tark etmasin. Sog' bo'ling. Xudo xolasi yaqinda bitta ko'rsatuv qilmoqchiman. Hamon o'sha-o'shasiz degan ko'rsatuv. Birinchi bo'lmasiz. Hamon o'sha-o'sha ko'rsatuvingizga birinchi bo'lib men chiqaman. Albatta, shuni aytaman. Sog' bo'ling. Mana shunda o'zgarmay yurishni ham qalban ham nima deydi, siyrat ham surat deydi-yu. Shu ma'noda insonni bitta narsa mana shunaqa doimo yoshartirib turadigan eliksir deymizmi, bu hayot sevarligi ekan. Atrofga yaxshi nigoh bilan boqish, odamlarni yaxshi ko'rish. Shu xislatlar sizda bor, opa? Men har doim yoshim katta bo'layotganini hech qachon tan olmayman. Chunki men xalq uchun har doim go'zal va qaddi-qomatim ham o'zgarmasdan o'sha xalq sahnaga chiqqanimda voy o'zgarib qopti, unaqa bo'pti demaslik uchun harakat qilaman har doim. Albatta bu masalan boshqa bir ma'noda emas. Masalan, o'zingizni tutishingiz, o'zingizni hamma narsadan o'sha tejasingiz, o'sha ovqatda ham,
boshqa bir yomon xislatlarni anaqasidan ham tejab yursangiz hech qachon o'zgarmaysiz. Xudo xolasa men har doim aytganman xalqimizga, har doim chiqqanimda aytaman. Men xudo xolasa yana 20 yil sizlarga mana shu ko'rinishda qo'shiq aytib yuraman deb. 20 yil kam opa. Kammi? Ha, kam. Bo'lmasa 20 yil yana qo'shamiz. 40 yil qila qolaylik. Bo'ldi, biz shuncha yaxshi sog' bo'ling. Albatta, albatta. Inson har doim o'sha hayotga talpinib o'sha zavq, shavq qalbida bir poklik bilan, havas bilan yashasa hech qachon o'zgarmaydi. Siz havas bilan nima deydi? Yashagan, havas bilan ijodni boshlagan insonsiz-da. Albatta, men har doim havas qilganman. Ko'z tegmasinglar. Lekin qo'shiqchilikni endi boshlagan paytlaringizda onangiz uncha xushlamagan ekanlar, hatto sahnadan quvgan paytlari ham bo'lgan deb eshitganmiz. Bilasizmi, onam emas, Alloh rahmat qilsin, dadam. Dadam umuman xohlamaganlar qo'shchi bo'lishimni. To'g'ri, o'sha sahnalardan urushib, so'kib, hattoki urib ham olib ketganlar. Chiqmaysan. Shunga qaramasdan siz baribir shunga qaramasdan baribir men ashula aytdim. Farizoda xonim, endi siz yaxshi bilasizmi yoki yo'qmi? Biz Sayyora opa bilan ruhan, qalban yaqin insonmiz, chunki bir zaminni farzandimiz, Surxondaryoni. Ular Boysundan, men Denovdan. Nima demoqchimanki, Surxondaryoni o'ziga xos chiroyli folklor san'ati bordi. Chalol ansamblini ko'rib katta bo'lganmiz, chol bilan haligi yangamizni ikkalovi suhbati sinan chiqishinglar. Televizorda shularni ko'rib katta bo'lganmiz va Chalolada eng yosh ishtirokchilardan biri siz bo'lgan ekansiz. Ha, o'shanda men Sayyora ikkita bo'lgan? Ikkita bo'lgan, kichkina Sayyora, katta Sayyora derdilar. U Sayyora juda ham baquvvat, baland bo'yli. Men kichkinagina qiz bo'lganman. O'shaning uchun bizani hattoki familiyamiz ham sal o'xshashroq. Qosimova, Qoziyeva. O'shaning uchun adashtirmaslik uchun kichkina Sayyora, katta Sayyora deb chaqirardilar. O'sha u ansamblda men juda ko'p narsalarni o'zimga anaqa qilganman, olganman. Ustozlarim bo'lgan. Xudo Alloh rahmat qilsin, ko'plar o'tib ketishdi. Lekin har boysunga borganimda borib, ansamblda o'sha ishlagan joylarimni ziyorat qilaman. Ko'rishaman qolgan o'sha san'atkorlar bilan. Hozirgacha masalan, davlat tadbirlarida qayerdadir agar kerak bo'lsam chaqirishadi, borib albatta birgalikda chiqishlar qilamiz hozirgacha. Ular masalan xursand bo'ladilar meni ko'rganda. Men ularni ko'rganda xursand bo'laman, chunki hayot shunday nimaki, bilasizmi, ko'z o'ngingizda o'tib ketyapti hamma anaqa. Lekin o'sha insonlarni ko'rganda qandaydir sizga bir motivatsiya olasiz-da o'zingizga. O'sha yoshligingizda katta bo'lgan insonlar. Sodda, samimiy insonlar. Samimiy insonlar. Unaqa insonlar kam bo'lgan. Sog'inasiz. Sog'inaman, men sog'inaman. Siz do'stlarni suygan, do'stlarni qadrlagan, oilani muqaddas deb bilgan insonsiz. Afsuski, har doim ham inson haligi qattiq harakatiga yarasha javob ola olmas ekanda. Aynan do'stlik borasida ham. Sizda ham bo'lgandir, meni fikrimcha, chunki hayot ko'rgan insonsiz. Do'stlaringiz, shogirdlardan pand yegan paytlaringiz ham bo'lgandir. Aniq bo'lgan, to'g'rimi opa? Endi bilasizmi, men o'zi bunday olib qarasam, do'stlarim yo'q, deyarli yo'q. Do'st, yaqin do'stim yo'q desam bo'ladi. San'atkorlardan ko'p. Mening yaqin do'stim oilam, turmush o'rtog'im, o'sha yaqinlarim, jigarlarim va Alloh. Albatta. San'atkorlardan do'st, endi san'atkorlardan qanaqa? Men shunaqa bilamanki, hali odamni yuziga qarab bir xil gapirib teskari qaraganingizda boshqa xil gapiradigan. Hammasini men sezib turaman, bilib turaman odamga qarab. Bilmayman, shunaqa bir anaqam bormi? Sezib turamanda, o'shaning uchun men hech qachon juda apaq-chapaq bo'lib do'stlashgan anaqa emasman. Yaqin do'stlarim bilasizmi? Do'stlarim vaqtida bo'lgan o'sha meni obro'yimdan foydalanaman. Sayyora, Sayyora, hamma joyda Sayyora. O'sha menga yaqin kelganlar. Yoki bir kiyimlarimdan foydalanish uchun menga shu kiyimingni bergin, kiyay. Yoki qo'limda har doim pul bo'lgan, menga pul berib turgin, yordam bergin degan do'stlarim ko'p bo'lgan. Uni bilganman men. Shuning uchun men hech qachon meni haqiqiy do'stim, yomon kunimda ham, yaxshi kunimda ham turib bera oladigan do'stim deb hech kim ayta olmayman. Endi bitta oilangizga to'xtalsak-da, ko'plar bilmaydi. Men ayol kishi, ayol san'atkor. Ayolni san'atda uzoq vaqt
faaliyet alıp barışı yerini hissas katta verelim. Siz de bu arada hem çok amadlı insansınız. Şimdi tille İlham Eken var. Hayırdan bilesin tilleligini? Ya, tüm rahmat, savolingiz uchun rahmat. Albatta, men juda ham bu tomondan baxtliman. Chunki hattoki men bilasizmi, shunaqa bir holatlar bo'ladi endi ayol kishiga, bilasiz-ku, ayol kishi ba'zan erinchoq bo'lib qoladi. Ey, bormayman yoki ey, buni qilmayman yoki buni kiymayman degan paytlarimda ham o'sha turmush o'rtog'im meni har doim chiroyli bo'lib yurishimni va o'zimga qarashimni har doim ta'kidlagan. Hattoki shunaqa paytlar bo'lgan, o'sha to'laga ham sochimni shunaqa yig'ishtirib, oddiy bir kiyimda borganimda, "Bu nima ahvol?" deb qaytarganda, "Bunaqa hamma senga qaraydi. Kir, o'zingga qaragin, anaqa qilmagin." deb hali qaytarib turadilar-da. O'shaning uchun men o'ylayman. Eng yaqin do'stingiz. Eng yaqin. Ha, albatta, chunki meni mana shu hozirgi ko'rinishimda ham ko'proq hissasi xo'jayinimni. Agar menga qo'ysa, balki aytganidek "E bo'ldi" deb qo'l siltab qo'yishi mumkin edi. Hali ham baribir avvalgi shijoatim yo'q san'atdagi. Chunki ba'zan endi har xil voqealar, har xil ali hodisalar, o'sha ba'zan tushkunlikka tushib qolaman. O'shanday paytdan meni shunaqa chiroyli gap bilan olib chiqib ketadilar. Bir klipingizda suratga tushishdan avval chiroyli qalin sochlaringiz, qoshlaringiz, o'ramas qoshlaringizni bir boshqacha qilib sal buzib qo'yishgan deb eshitdim. Hozir qoshim buzilganmi o'rtoqlar? Yo'q, shuni so'ramoqchi edim. Shundan keyin o'zingiz xohlagandek bilasizmi, o'sha men bunga turtki bo'lgan nima? Men bitta klip oldik, o'zimiz endi har doimgidek klip oldik. Hech qanaqa makiyaj anaqalari bilan ishlamadik, soch turmak qiladigan parikmaxrlar bilan ham ishlamadim. O'zimizcha borib klip oldik va o'sha klipni o'sha paytda o'sha oshiqlar qo'shig'imizni Bahodir Yo'ldoshev bilan va operator Dilmurod Turdimov bilan makiyaj ustida Andrey Drobish bilan Andrey nimalar bilan ishladim. Va ular meni shunaqa bir o'zgartirdiki, meni o'zim ham aksimni ko'rib o'zimga ishonmadim. Shumanmi deb? Tanimadingiz o'zingizni? Tanimadim. Qoshlarimni o'zgartirib tashlashdi, sochlarimni o'zgartirib tashlashdi umuman. Hattoki meni o'sha klip bir oy ichida anaqa parxezga o'tirishdi. Ozdim. O'shandan keyin juda ko'p uzun quloq gap so'zlar bo'lib ketdi. Uni hammasini sizlar ham eshitgansizlar. Lekin men bundan juda ham xursand bo'ldim. O'sha klipim meni yana bir marta yuqoriga olib chiqdi. Oshiqlar deb. Kechalari bedor bo'lgan çok yapırmayalı ki. Çok yapırmayalı ki. Kıl sevmesin. Hoş. Şimdi sıkıfatımız yakınladı. Tayyar Apa, siz ne? Şimdi şair kesin, şiir soruyumuz. Hoş kesin, hoş soruyumuz. Sahnemizde taklif etsek de. Bir tacikçi suhana. Bir tacikçi koşullar. Boldu, boldu. Bir işse. Ozu ilk bar hem tili aynayı cihan arkalı tacikçi kayıt çıkın eken ben. Ha, yok. İlk bar kadamımda. İlk bor. Birinchi chiqqanimda tojik xalq qo'shig'ini aytgan ekanman. Hurmatli teletomoshabinlar, biz katta hurmat va mamnuniyat bilan sahnamizga sizu biz sevgan san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Sayyora xonim Qoziyevani taklif qilamiz. Qani marhamat. Man
Aferin. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Sayyora xonim Qoziyeva. Rahmat kalon, salomat bo'lsin. Salomat bo'lsin. Ajoyib qo'shig'ingiz uchun kattakon rahmat. Maza qilib qo'ydingiz. Opajon? Albatta. Yashang, sog' bo'ling. Juda ham go'zal ijro. Kayfiyat ko'tardi. Bu qo'shiq yana bir bora Sayyora opa sizga katta rahmat. Tashrif uchun, samimiy suhbat uchun va go'zal ijro uchun. Rahmat. Sog' bo'linglar. Men ham barcha o'sha aman-aman ko'rsatuvni olib borayotgan boshlovchilar, Anbarjon, Parizadaxon va ortida ishlaydigan mashaqqatli ijodiy jamoaga hammaga hamisha sog'lik salomatlik tilayman. Bardavom bo'lsin. Sağ bo'linglar. İlohim. Katta rahmat. Eshiklarimiz doim siz uchun ochiq. Ko'p-ko'p kelib turing deymiz. Biz esa Parizadaxon mana shunday xush kayfiyatda ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Uzoqlashib ketmang chunki eng qiziqlari hali oldinda. Omon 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 bu omon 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 omon. Hurmatli teletomoshabinlar, barcha-barchangizga yaxshi kayfiyat, xayrli tong tilagan holda ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Bugun taqvimda 7-noyabr. Qarang, noyabrga ham yetib keldik. Uning 7-kuni. Bugun ko'plab yurtdoshlarimiz o'zlarini tavallud topgan ayyomlarni nishonlashmoqda. Biz chin yurakdan barcha-barchalarni mana shunday ulug' kunlar bilan tabriklaymiz va bu kun biz uchun ham qadrli, chunki meni ancha yillik qadrdon do'stim. Hozirgi kunda ham ustoz, ham bizning hamkasbimiz, mening yurtim telekanali bosh muharriri, iqtidorli jurnalist Dilshod Fayzni tavallud topgan ayyomlari. Biz chin yurakdan ijodiy jamoamiz nomidan hamkasbimizni, qadrdonimizni tabriklaymiz. Ijodlariga omad, muvaffaqiyat, doimo yuzlari yorug' bo'lishini so'rab qolamiz. Va davom etamiz. Kutilgan mehmonimiz va nihoyat keldilar. Biz ularni juda hurmat qilamiz. Yaxshi ko'ramiz. Onamizdek aziz inson, xalqimiz sevgan xonanda, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Tojibar xonim Azizova. Marhamat. Omon omon bu omon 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 bu omon omon Sizlarga xush kelibsiz. Ko'rsangiz juda ham quvondik. Rahmat. Boringizga shukr. Yo'q demasdan kelganingizdan minnatdormiz Tojibar opa. Men o'zi bu ko'rsatuvni juda ham yaxshi ko'raman. Shu rahmat. Shu ko'rsatuv necha yil bo'ldi mana shu ko'rsatuv boshlaganingizga? 3 yildan. Mana necha bir taklif qilgan bo'lsa hech nimasi kelaman. Chunki yaxshi ko'raman boshlovchilar o'zi go'zal. Olib borishingiz chiroyli. Rahmat. Temalar juda go'zal. Rahmat. Sog' bo'ling. Mana yangi mavsumda juda chiroyli bo'pti. Yangi ko'rinishda, yangi shaklda, qiyofada efirga chiqyapmiz-da. Bu ham xalqimizga bir yaxshi kayfiyat bag'ishlash uchun. Albatta. Harakatda bo'lishimiz kerak ekan-da Tojibar opa hamisha. Albatta, Tojibar opa, ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdik, yangi qo'shiq paydo bo'libdi, turk tilida. Shunaqami, nimaga aynan turk tilida? Men o'zim Turkiyaga juda ham ko'p boraman, dam olishlarga ham ko'p boramiz, lekin gastrol safarga juda ham ko'p boraman. Borganlarimda yaxshi ko'rardim, men o'sha mehmonxonada yotganimda ham shu televizordan hech nimamni ko'zim uzmasdan kanallar seriallarni olib tashlaymanda faqat shu qo'shiq beradigan kanallarni ko'rib juda aytgim keladi. Qachon shu tilim kelsa, shu aytsam derdim. Mana endi vaqti kelgan shekilli. Tilim kelishib qoldi deng. Tilim kelishib qoldi. Bu qo'shiq qanaqa yaraldi? Bu ashula buni Turkiya estrada yulduzi Tarkan etgandi, men juda ham yaxshi ko'rgan edim. Men Tarkanni muxlisi bo'lganman. Maktablarda qo'shiqlarini aytib, fonogramma qilibdi. Bu ashulani keyin Tarkanni eshitib yurdimda juda yaxshi ko'rdim. Uyda ham ko'p qo'yib bolalarim bilan o'ynardik. Xo'jayinim o'ynab qolardi, mamnun qilib. Keyin bir kun YouTube'da qarab tursam, bor Turkiyaning milliy cholg'ulari mana bizi milliy cholg'u toram bor o'tdi. Doira bor, g'ichak bor ularda ham. Mamduqa qonun bor ularda ham. Shunaqa asboblar bilan chalinga ohangda bir ayol aytib qoldi. Ma ki voy dedim bu
judayam qadimgi mas'ul bir u syomkani anaqasam bir 30 yil 35 yilga oldingi syomka ekan u. Demak, Tarkaram undan ijro etdi. Ha, xuddi o'sha og'ir etilgan variantini olib, Tarkam buni nima qilgan ekan. Shu qilib muzika sayqallashtirib, estrada yo'lda etgan ekan. Og'irroq yoqdi menga. Keyin bir narsa bir nimalarni o'yladik. Men o'sha o'ylab shu Tarkan aytgan varianti, o'sha estrada holatida mana hozir to'y hashamlarda ham aytyapman. Bizning xalqimizga manzur bo'lyapti boshlar. Albatta birozdan so'ng bu qo'shiqni muxlislar, qolaversa omon-omon dastur kuzatuvchilari, tomoshabinlar ham albatta eshitishadi. Shintoylar yaxshimi? Yaxshi. Safiya xonim 2 yashar bo'ldi. Ketidan Osiyo xon tug'ildi. Osiyo xon 4.5 oylik. Endi siz kelsangiz, endi xohlingizmi yo'qmi, baribir Mirzakam haqida so'z bo'lishi kerakda. Mirzakam juda yaxshi inson edilar. Biz ko'p suhbat qurganmiz. Mana safarlarda ham bo'lganmiz, Qozog'istonlarda ko'rishganmiz. Daryo inson edilar. Ko'ngli ochiq. Haligi men teatrni direktoriman. Ben halk artistiman degan narsa yo'q edi. Ben shunaqa odamlarni ko'rib yo'q o'rganishim kerak bo'lgan jihatlar ko'p deb o'zimga o'zim xulosa qilardim-da. Odam qancha o'zini Parizoda tuproq tutsa, haligi nima deydi, xoksor bo'lsa, kamtar bo'lsa, Alloh beraverar ekan-da. Ben shu shunaqa ustozlarni ko'rib aytardim, hali biz san'at uchun, hali biz o'zimizni sohamiz uchun hech narsa qilganimiz yo'q. Katta yutuqlarni qo'lga kiritgan insonlar ki shunday kamtar ekan, oddiy ekan, samimiy ekan, biz yer bo'lishimiz kerak derdim-da. Bilasan, Darbek, endi ko'p kinolarini, endi shu daraja kinolarga ko'p tushganlaridan haligi bizga etmagan ekanam-da, shu kino tushyapman demay aytmagan ekanlar. Kim tayyorlab ber, Tojibar, Alibek ekan tayyorlab ber, futbolka, anaqa tapchikalarimi xalat derdilar-yu. Endi biz ham o'zimiz ham ijodkor, ularni tez jo'natib, o'zimiz ham chopamiz, tez-tez qo'lga berib. Endi telefon qilib qolishadi. O'zbek filmdan, seriallardan, Tojibor opa bugun falon serial ketadi, ko'ring. Xo'p, kim o'ynagan desam, kim anaqlar desam, Rizik ham o'ynagan. Voy, yo'g'ay deyman. Qarasay o'ynagan anaqalari turibdi. Endi chiqyapti-da, qarang. Endi chiqyapti o'ynagan kinolari, seriallar. Xalqqa juda ko'p xizmat qilib, nima deydi, ich-ichiga kirib ketgan ekan rollari bilan, she'rlari bilan. Bu qizil gaplar emas-da, bu haligi balandparvoz gaplar emas. Mirza Azizov haqiqatan ham madaniyatimizga, san'atimizga, xalqimizga xizmat qildilar. Xizmat qildilar. Ularni oldida biz hali hech qanaqa xizmat qilmayapmiz. Hayot davom etar ekan va endi yashaydigan paytlar keldi, nabiralar uchun, farzandlar uchun. Albatta. Shu xalq uchun, shu el uchun mana aytyapsiz, Instagram'da ko'p ko'ramanmi sizni? Ha, sağ olun. Bir qarasa bu yoqda, bir qarasa bu yoqda. Opam qanday ulg'iryapti ekan deydi. Ha, uyda o'g'lim bor, kelinim bor, jiyanim bor. Hamma narsamga qaralash endi ular ham Mirzakamga zo'r qarashardi. Endiki mana hozir boshda ko'tarishadi. Sağ olun. O'g'lim mana shu ichkarigacha tuflimni ko'tarib olib kirib, yana bitta ayolga qo'shib kirgizib yubordim mana. Uni avaylab umrlar uzoq bo'lsin. Boriga shukr hammasini. O'g'lingiz juda aqlli, tarbiyali, bunday insonlarni farzand. Bahrom Usmonov deganingiz o'zimiz aktyor ekan. Ha? Yosh tomoshabinlar chatida. Bizning kuyovimiz bo'ladi. Mani xo'jayinimning eng katta opalari Mukarram opamning kuyovlari. Ha. Qizlari Shohida. Mana bugungi kunda hamma seriallarda chiqyapti. Ha. Shohida bizning jiyanimiz bo'ladi. E, Namangandan Qashqadaryoga kelin bo'lgan ekan. Yakkabog'ga. Bahrom akam meni qadrdon akamdi. Nimagan ekanmi? Qarang, quda bo'lgan ekan. Ha, chusni kuyovi. Ya. Sunnat to'ylar qiluvdilar, yakkabog'da boruvdik biz. Ha. Ana, chusni kuyovi. Juda juda ham go'zal juftlik. Boshida endi meni opam Qashqadaryoga tushgan ozgina muammolar bo'lgani uchun Mirzakamning ichida shu Qashqadaryoga nisbatan sal nima uyg'onib qolganman. Qulog'iga chanlab qopdi-da, bular institutda bir-birini yoqtirib qo'yganda oldilariga boribdi.
Mamanga qara deb tusansan. Bular kichkina, og'zi kam endi endi ulan bo'lib past. Bermayman demagan. Bu hali o'qiydi, hali yosh. O'qisin, bitirsin. Bu hali shu san'atkor bo'lish kerak. Sen ishlatasanmi, yo'qmi deb shunaqa. Endi shuni qachon nima qilsa Bahromjon shuni aytib beradi bizga. O'zlarining yonida ham necha marta aytgan. Hujayram aytadi, siz shunaqa tilla bolalaringizni bilganda o'sha paytda berardim sizga. Bahromjon juda yaxshi. Mana to'rt o'g'illari bor. To'rtta. To'rt o'g'li bor. To'rt o'g'li bor. Xo'p, bizga ham bersinglar. Amin, amin. Hamma bizga bersin ular. Ijodda boshqa qanday yangiliklar? Haligi ijodkor dugonalaringiz, o'rtoqlaringiz bilan ko'rishib turibsizlarmi? Albatta. Og'ir paytda ko'rmayapsizlar shu suratlar, videolarni. Gapimiz yaqinda Zulayho bilan Gulchira Nosirova, yana o'rtoq Sharofat Tojiboyeva, yana boshqa o'rtoqlarimiz, Nursal Turdiyeva, Furqat aka, Divar kursdoshlar o'tirdik. Shu daraja gapga berilib ketibmiz. Endi Zulayho bor davrada qolganimiz gapirmaymiz. U shu ichagingizni uzib-uzib qo'yadi. Har bitta. Agar avvallar uyimizda shu gapda o'tirsak, faqat shu Mirza Aziz bilan Zulayho Bahonova gapirardi xolos. Biz ko'p yig'lagandan kulgandan ko'zlarimdan yosh chiqib ketardi. Ikkalasi Moskvani kino, Mosfilm, multfilmlarni qilib berishardi-da ikkalasi. Qotirib qoldi. Endi Zulayho shunaqa ko'p kuldirdi. Birda restoranni yopdik, chiqib voy dedi. Xayrlashib uyga bordik. Voy deb menga telefon qildi. Toji bor suratga tushmayapmiz-a dedi. Qara. Gapga ovora bo'lib shuncha hazil-huzur qilib, orada bizda g'iybat bo'lmaydi. Rasmga tushmayapmiz-a dedi. Qarang. Yo'q, bizda nima endi? Yo'q. Ozgincha bo'lsa ham. Yo'q. Suhbatni shirinni g'iybat dedi, hazildan. Kostemasi mana shu do'stlikka. San'atkorlarni, bitta soha odamlarini do'stligini mana shunda oqibatini ko'rsam, men havas qilaman-da. Demak, bizda premyera. Kutilgan mehmonimizdan eng go'zal ijro turkcha qo'shiq tinglashimiz kerak. Qanaqa chiqibdi, qanaqa bo'pti, eshitishimiz shart. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Tojbarxonim Azizova kuylaydi, marhamat.
judayam go'zal ijro bo'libdi. Tojbor opa, tabriklaymiz. Menimcha bu zaytun ko'zli degani, shu o'zimizni tilda aytganda bodom ko'zli deydi-ku. Ular zaytun ko'zli der ekanda, ha? Shu sevgilisiga qarata aytilgan shekilda. Rahmat sizga tashrif uchun, go'zal ijro uchun, samimiy suhbat uchun rahmat deymiz. Endi dasturimiz ham mana oxirlab qolyapti. Shu asnoda muxlislarga, o'zingizni muxlislaringizga go'zal niyatlaringiz bo'lsa, erta tongdan yo'llashingiz mumkin. Men avvalo yurtimizga faqat tinchlik tilayman. Yurtimiz tinch bo'lsin. Shu bilan butun dunyo tinch bo'lsin. Ilohim. Butun xalq tinch bo'lsin. Sog'lik bo'lsin. Hamma sog'-salomat bo'lsin. Tinchlik, tinch bizni tinch yurtimizga faqat hamma aytadi-yu, to'y tomoshalar, bayramlar, yaxshi kunlar yarashadi deb. Yaxshi kunlardan boshimiz chiqmasin. Topganimiz halolidan bir faqat yaxshi kunlarga buyursin. Xalqimizni juda ham yaxshi ko'raman, millatimizni juda ham yaxshi ko'raman. İlohim, mana shu mening yurtim kanalini ijodkorlarga ham katta rahmat aytgim keladi. Avvalambor sizlarga katta rahmat, taklif uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar. Hamma kuningizda biz san'atkorlar xizmatda bo'laylik. Yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lsin. Boringizga shukr. Sog' bo'ling. Yana bir bor bizni tomosha qilganingiz uchun katta rahmat aytamiz. Yaxshilikda, omonlikda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Demak azizlar, buguncha sizlar bilan xayrlashamiz. Bugungi kun omadli bo'lsin. 7-noyabr sanasi endi kunni qarshi oldik. Shunday ekan kun davomida yaxshi insonlar, ezguliklar doimo hamroh bo'lsin deya xayrlashamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana mening yurtim telekanalida omon-omon va Nurafshon tonglarda ko'rishguncha omon bo'linglar. Sog' bo'linglar.